Panelimiz qo'yildi mana. Montajini qildik. Hech joyda tok yo'q. Hech qanday tok kelmagan bu yoqqa. Tok 3 kilometr dedingizmi? 3 kilometrda tok ekan. Tok ulanmagan hech joyga. Akkumulyatorli gibrid. Mana. Ryzen inventorimizni joylashtirdik. 4 ta akkumulyator hozir faol holatda ishlab turibdi. Mana svetlar keldi mana. Toki keldi mana. Yonib turibdi svetlari. Montajlarni qilib qo'yishgan ekan. Montajni uladik, akkumulyatorlarni qo'ydik. Akkumulyatorniki сроки qancha? Ishlab turish holati. Bittasi avtomat, UZIP, keyin davlat chiqish avtomati. Nagruska endi boyagi konditsioner kanallar bo'lsa, nagruska tushib. Hamma joyida, chotki. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, men telefon nomer qo'yaman, bemalol telefon qilib dalaga qo'ysa ham bo'ladi bemalol. Tok tortib kelish iloji bo'lmasa.